Aynadamda uylarni ham suv bosgan. Shu o'rinda Andijon viloyati Izboskan tumani Obod mahalla fuqarolar yig'ini ko'chasidagilar favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlaridan yordam so'rab murojaat qilishmoqda. Doimiy ravishda yomg'ir yoqsa shunaqa suv toshib ketayotgani aytilmoqda. Maksimal darajada yordam MCS sizlardan iltimos qilish kerak. O'rganinglar kelib, mahalladan chiqib ketadigan quvurlar bor bu tarafda. Shu quvurlar suvni chiqarib bera olmaydi. Farda turishimda yo'l yo'qmoqda. Patrick, you